Toshbaqa va burgut hikoyasi. Toshbaqa va burgut ikkalasi do'st ekan. Ulardan bir kuni burgut juda och qolibdi. Och qolgandan keyin nima yeyishni bilmay do'stining oldiga boribdi. Do'stim, yegani hech narsa yo'q, nima yesam ekan deb turganida toshbaqalarni ye debdi. Men qanaqasiga u toshbaqalarni yeyman? U toshi bor, uni ichiga kirib ketadi. Men yeya olmayman toshbaqalarni debdi. Agar toshbaqa undan keyin burgutga aytibdi, agarda bizni bitta sirimiz bor toshbaqalarda, o'shani aytaman, lekin faqat meni yemaysan debdi. Bo'pti debdi burgut. Sen toshbaqalarni birorta mendan boshqa toshbaqani tutib olsang, yuqoriga olib chiqib turib, pastga toshga tashla deydi. Tashlagandan keyin u kosasi yoriladi va sen ichidagi toshbaqani bemalol tanovul qilsang, yesang bo'laveradi deydi. Undan keyin burgut ketadi. Toshbaqani rasa qidiradi, boshqa toshbaqani. Lekin chiqmaydi. Oxiri do'st toshbaqani oldiga boradi. Borgandan keyin och qoldim men, hech qanaqa toshbaqa chiqmadi deydi. Mayli chiqmagan bo'lsa deydi. Yo'q, men seni endi yeyman. Men qornim och, men qornimni to'ydirishim kerak deydi. Shundan keyin toshbaqani yuqoriga olib chiqib, bu toshbaqani, ya'niki do'stini yeydi. Qissadan hissa shuki, do'stingizga ham siringizni hech qachon aytmang. Bu kurd rivoyat hisoblanadi. Menga Kurdistondan bitta kurd insoni buni menga aytib berdi. Shu qissadan hissa haqiqiy do'stingizga ham, asl do'stingizga ham va boshqa do'stlaringizga ham o'zingizning siringizni hech qachon aytmang.